بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حق سبحانه وتعالى توفيق إناية بلن منا navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Bugungi suhbatimizning mavzusi Qur'oni Karim oyatlari va hadisi shariflarning Qur'oni Karim oyatlari bilan o'zaro aloqasi va o'zaro munosabati mavzusiga bag'ishlaymiz. Avvalgi suhbatlarimizda biz imkon qadar Qur'oni Karim ilmlari doirasida qisqa-qisqa matnlar bilan gaplashib chiqdik. Inshaalloh bu mavzularga ham Alloh nasib qilsa yana asta-asta qaytish imkoniyatimiz bo'lganda qaytamiz. Endi sekin astalik bilan Qur'oni Karimning uzviy davomi, ya'ni Qur'oni Karim nozil bo'lgan zot Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hadislari va shu hadislarning Qur'oni Karim oyatlari bilan munosabatlari to'g'risida to'xtalmoqchimiz. Bugungi suhbatimizni inshaalloh robbil alamin shu mavzu doirasida yuritamiz. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo tomonidan nozil bo'lganligiga musulmon ummat bil ittifoq ishonadi va payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni Qur'oni Karimning asl manbasi, ya'ni payg'ambar alayhi salatu va salom shu Qur'oni Karimni bizlarga yetkazgan zot deb iymon keltiriladi. Bu musulmon ummatining barchasiga vojib bo'lgan zimmasidagi farz, iymon farzlaridan biri. Kimda kim Alloh subhanahu va taologa iymon keltirsa, albatta uning rasuliga, elchisiga iymon keltirishligi iymonning shartlaridan biri hisoblanadi. Endi Qur'oni Karimni biz ko'p qaytardik. Bandalarga yuborgan Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni o'zinigina jo'natib qo'ygani yo'q. Agar har kim o'z-o'zicha Qur'onni tushunib, undagi hukmlarni o'zidan olib o'zi amal qilib ketish imkoniyati bo'lganda edi, bunga aqli yetganda edi insoniyatni. Alloh subhanahu va taolo u payg'ambar orqali uni yuborib o'tirmasdan kitob holatida bir joyga tushirib va hamma shuni o'qisin, amal qilsin deb qo'ygan bo'lardi. Bu aqliy mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi, shu bilan birga ilohiy dasturni hikmatiga ham to'g'ri kelmaydi. Alloh subhanahu va taolo bir dasturni bandalarga, insonlarga yuborar ekan, unga albatta amal qiladigan, amal qila oladigan bitta o'rnakni, shaxsiyatni tanlab, o'sha shaxsiyatni shaxsida va unga iymon keltirgan sahobalarni misolida o'sha dasturni tatbiqini ham ko'rsatib berishligi kerak edi va bu mana shu mantiq asosida amalga oshdi. Endi Alloh subhanahu va taoloning oyatlariga iymon keltirgan har bir inson Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning risolat sohibi ekanliklariga ham iymon keltiradi va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan hadislarni Qur'onga uzviy bog'liq ekanligini ham yaxshi anglab his qilishligi kerak. Bu hisdan tashqari ilmiy asosda ham bunga shohid bo'lishligi kerak. Usul ulamolari bir mashhur gapni o'zlarini usullarida keltirishgan, buni imom tobiylarining kattalaridan imom Abzoiy rahimahulloh aytgan ekanlarki, Qur'oni Karim sunnatga, ya'ni Qur'oni Karimning sunnatga ehtiyoji sunnatni Qur'onga ehtiyojidan ko'ra ortiq degan ekanlar. Ya'ni sunnat Qur'onga emas, balki Qur'on bandalarni tushunchasi uchun sunnatga muhtoj, ya'ni hadisga muhtoj degan ekanlar. Buni zohiriy ma'noda eshitgan odamga sal erish tuyulishi mumkin. Nima uchun, nima sababdan bu Qur'on muhtoj bo'ladi deyish mumkin. Aslida bu joyda Qur'on muhtoj emas, balki Qur'onni tushunishlikda biz bandalar sunnatga muhtojmiz deb tushunish kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni nozil qilar ekan, uni bandalar tushunishligi uchun sunnatga muhtoj bo'lamiz. Ya'ni sunnatni tushunishlikda Qur'onga unchalik ehtiyoj yo'q, chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'zlarini hukm borasida, payg'ambarlik risolatlari to'g'risida u zotning gaplarini tushunib amal qilib ketish ehtimoli bor, ya'ni bunga munosib odamlarga.
Lekin Qur'onni tushunaman degan odam, Qur'onga amal qilaman degan odam majbur bo'ladi sunnatga murojaat qilishlikka. Shuning uchun bu zaruratni, bu ehtiyojni bilgan, islomga qarshi bo'lgan dushman toifalar Qur'oni Karimni to'g'ridan to'g'ri tushunish imkoniyati yo'qligini bilganlari uchun oradan sunnatni yo'qotishlikni rejasini qilganlar. Bu tarixdan, eski qadimdan bu reja bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislariga shubha uyg'otilsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini maydondan chetlatilsa, Qur'oni Karimni xohlagan ko'ylariga solish imkoniyatlariga ega bo'lishligini bilgan dushman shu rejani eskidan qadimdan tuzgan. Endi biz o'sha dushmanga qarshi, ya'ni g'oyaviy islomga kurash e'lon qilgan dushmanlarga qarshi biz hadisi shariflarning Qur'on bilan bo'lgan aloqalarini yaxshi anglab, ilmiy asosda tushunib olishimiz kerak. Biz mavzuni e'lon qilgan paytimizdayoq bu sarlavhalarni berib qo'ydik. Alloh subhanahu va taolo muvaffaq qilsin. Suhbatimizni o'sha sarlavhalar asosida boshlaymiz. Qur'oni Karimga payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan hadisi shariflar uch jihatdan, uch yo'ldan bog'liq aloqador bo'ladi. Hadislarning munosabati Qur'oni Karimga uch sababdan bog'liqdir. Buni bilishdan oldin biz hadis nima degan narsaga savol javob berib olishimiz kerak. Hadis payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan so'z, amal, taqrirlarga aytiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sodir bo'lgan so'z, aytganlari, so'z, amal, o'zlari amal qilganlari va taqrir, u zotni oldilarida bir inson qilgan bo'lsa, indamagan bo'lsalar, bu taqrir bo'ladi. Taqrirki qaror toptirganlar, mayli degandek gap. Bu ham sunnat bo'ladi. Yer yuzida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan boshqa har qanday inson oldida munkar ish qilingan bo'lsa, eng zo'r ulamolar ham indamay qolgan paytlari bo'ladi. Lekin payg'ambarlarda bu sifat bo'lmasligi kerak. Chunki ular indamay qolsa ham sunnat bo'lib qoladi. Bir noma'qul ish bo'layotgan bo'lsa, unga payg'ambarlarning vazifasi qanday ish bo'lishidan qat'i nazar uning noma'qul ekanligini aytishadi. Ana o'sha taqririy sunnatga joriy bo'lib qolmasligi uchun. Qisqasi ma'nosi shu. Endi hadisni istilohlari keng, unga kelajakda ham to'xtalarmiz, lekin hozir mavzuimiz hadisni asl istilohiga emas. Hozir bilganimizdek, payg'ambarimizdan sodir bo'lgan so'z, amal va taqrirlarni Qur'oni Karimga munosabatini gaplashyapmiz. Alloh subhanahu va taoloning oyatlariga mana shu biz aytayotgan istilohdagi hadisi shariflar uch jihatdan munosabat aloqador. Birinchisi, hadislar Qur'oni Karimda kelgan ma'nolarning ayni o'zini ta'kidlaydi. Qur'onda nima deyilgan bo'lsa, o'sha ma'noni, o'sha mavzuni o'zini ta'kidlaydi. Bunga misol juda ko'p. Mana Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda shirkdan qaytargan. La tushrik billah kelgan oyat kalimalar. Payg'ambar alayhi salot va salomning o'zlarini payg'ambar ekanliklari to'g'risida e'lon qilingan barcha oyatlar. Ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Ey burkanib yotgan zot, turing, odamlarni ogohlantiring degan oyatlar o'sha payg'ambar alayhi salot va salomning Qur'oni Karimdagi mavzularni aynan ta'kidlashliklariga dalil bo'ladi. Mana Qur'oni Karimda namoz o'qishlikka Alloh taolo buyurdi, zakot berishlikka buyurdi, roza tutishlikka, ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurdi, o'ziga iymon keltirishlikka buyurdi. Ramazon oyida roza, haj mahallada haj qilishlikka buyurdi. Bularning barchasi Qur'oni Karimda umumiy tarzda buyruqlar bor. Mana payg'ambar alayhi salot va salomdan Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar: Islom 5 ustun ustiga bino qilindi. Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad alayhissalom Muhammad Allohning rasulidir deya guvohlik berishga, namozni qoyim qilishga, zakotni ado qilishga, Baytullohni, ya'ni Baytullohni haj qilishga va Ramazon ro'zasini tutishga dedilar. Mana shu bilan Qur'oni Karimdagi shirk masalasi, namoz masalasi, roza, zakot, haj masalalarini aynini bu hadislarda payg'ambarimiz tasdiqlayaptilar. Shu ma'noda juda ko'p Qur'oni Karimda ayni oyatlarni tasdiqlab kelishlik munosabati bilan hadislar Qur'onga bog'liq hisoblanadi.
shu mavzuni ushlab faqat Qur'ondan amal qilamiz deganlar shu mavzuni o'ziga doirani toraytirishni urinishadi va boshqa mavzularni berkitishga harakat qilishadi. Payg'ambarning vazifasi faqat Qur'ondagi bor gapni gapirish, Qur'oni Karimda nima kelgan mavzusini tasdiqlash, u faqat muballig vazifasini, ya'ni o'ziga kelgan vahiyni ummatlarga yetkazish bilan shug'ullangan xolos deydi. O'sha xolos degan gapi xato, undan tepadagi gaplar to'g'ri. Payg'ambarimiz Qur'oni Karimdagi oyatlarni tasdiqlovchi zotlar. Hech bir hadis Qur'oni Karimga zid kelmaydi. Siz bilan bizni ko'zimizda Qur'oni Karimga zid kelganga o'xshagan hadis bo'lsa, demak u muammo bizda. Yo biz hadisni tushunmayapmiz, yoki hadisni sanadida bir ishkol bor, yoki hadis payg'ambar alayhi salatu vasallamga tegishli emas. Modomiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga hadis tegishli ekanmi, u Qur'oni Karimni tasdiqlab, Qur'oni Karimdagi bor gapni aytib kelgan bo'ladi. Bu birinchi munosabati. Bunga misollarga endi astoydil kirishmaymiz. Inshaalloh maqola tarzida berganimizda bir ikki misollarni kengaytiramiz. Qur'oni Karimga hadisi shariflarning ikkinchi maqomi, ya'ni ikkinchi maqomdagi munosabati bu Qur'oni Karimda bandalar tushuna olmaydigan ba'zi mavzularni bayon qilib beradi. Hadisi shariflarning bayon huquqi bor. Bu bayon huquqini ham payg'ambar alayhissalotu vassalomga Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida bergan. Ya'ni ey Muhammad alayhissalom, siz Qur'onni bayon qilib berishlik bilan vazifalantirilgansiz degan oyat bor. Mana Nahl surasini 44-oyatida Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bil bayyinati va zubur. Va anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim va la'allahum yatafakkarun." Ya'ni bayyinot, ochiq oydin dalolat, dalillar bilan va zubur, o'sha dalolatlar bilan, hujjatlar bilan keldi payg'ambarlarning barchasi. Va anzalna ilayka zikra, ey Muhammad alayhissalom, sizga biz zikrni nozil qildik. Ya'ni zikrdan murod bu yerda vahiy. Qur'oni Karimning o'zigina emas, vahiy deganda payg'ambar alayhissalomning o'zlariga nozil bo'lgan, hadis sifatida nozil bo'lgan vahiylar ham, hadisi qudusiylar ham aytiladi. Sizga biz zikrni nozil qildik. Qur'on deb agar bitta mufassirlarimiz Qur'on deb ma'no aytishadi, lekin zikrni umumiy ma'nosi keng. Bu joyda Qur'on deb agar ma'no aytadigan bo'lsak, sizga biz Qur'onni nozil qildik, odamlarga nozil bo'lgan vahiyni ularga bayon qilib berishingiz uchun degan huquqni bergan. Wala allahum yatafakkarun. Shoyat insonlar tafakkur qilsalar. Ana payg'ambarimizning hadislarini bayon qilib berishliklari tafakkur qilishimizga turtki bo'ladigan mavzulardan ekan. Ana bizga aqlinglarni ishlatmaysizlarmi degan oyat ko'p deb haliga besunnatlardan ba'zilari ko'p gap gapiradi. Mana aqlni qayerda ishlatiladi? Aql payg'ambarga ergashganda haqiqiy aql bo'ladi. Tafakkur payg'ambarning bayon huquqi bor ekanligini tafakkur qilganimizda bizning tafakkurimiz to'g'ri ishlagan bo'ladi. Bo'lmasa Xudoni tan olmaydigan xudosizlarning tafakkur qilyotgan deyotgan tafakkurlari asl tafakkurga xizmat qilmaydi. Endi mana shu ikkinchi munosabat, hadislarning oyati kalimalariga munosabati bayon dedik. Bayonni o'zi to'rt xil yo'l bilan bayon bo'ladi. Birinchisi mujmal oyatlarni mufassal bayon qilib beradi. Oyat kalimada Alloh taolo mujmal bir jumlani o'zida ba'zi mavzularni aytib ketgan, uni tafsilotiga kirishmagan. Buni tafsiloti vazifasi payg'ambar alayhissalomning zimmalariga yuklatilgan. Masalan deylik, mana mujmalni mufassal qilishlik mavzusi Alloh subhanahu va taolo namozni vaqti haqida aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innas solata kanat alal mu'minina kitoban mawquta." Albatta namoz mu'minlarning zimmasida qat'iy farz qilingan, vaqti belgilangan ibodatdir. Farzdir ya'ni degan oyat. Bu vaqti belgilangandir degan oyat mujmal oyat. Siz savol berishingiz mumkin, qaysi vaqtda namoz o'qiymiz degan. Qur'oni Karimdan uni vaqtini topa olmaysiz. Ochiq oydin namozning qaysi vaqti kirishi, qaysi chiqib ketishi, qaysi vaqtda namoz vaqti kiradi-yu qaysi vaqtda chiqib ketishi bila olmaysiz. Qur'oni Karimda bu narsa yo'q. Ishoralar bor, lekin ishorani har tomonga burish mumkin bo'lgan ishoralar. Aniq ochiq oydin 5 vaqt namoz yo'q. Qur'oni Karimning ishoralariga qaragan odam 3 vaqt namozi vaqtini ko'radi. Lekin mana shu Qur'oni Karimni namoz vaqtlari belgilangan ibodatdir degan oyatni
mufassal tafsiloti yo'q. Bu tafsilot payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislari orqali bilinadi. Mana shu hadislar, mana shu oyatlarga shu munosabat bilan aloqador. Shu oyatga hadisi sharifning tafsiloti shu ma'noda aloqador. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam rivoyat Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda Ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, namozning avvalgi vaqti Allohning roziligidir. Oxirgi vaqti esa Allohning afvidir degan hadis rivoyat qilganlar. Bu hadisdan demak, namozni har bir namozni kiradigan vaqti, chiqib ketadigan vaqti bor. O'sha ma'no bizga bu hadisdan bilinadi. Avvalgi vaqtida o'qisangiz Allohning roziligini topasiz, eng oxirgi vaqtiga qadab o'qisangiz Allohning kechirimiga erishasiz. Savobi kamayadi degani. Boshqa hadislarda bor. Alloh subhanahu taoloni farishtasi Jibril alayhissalom kelib, har bir namozni avvalgi vaqtida o'qib berdilar. Mana shu namoz vaqtlarida dedilar. Ertasi kuni kelib, keyingi eng oxirgi vaqtida o'qib berdilar. Shu ikkala vaqtni oraligida shu namozlarni vaqti dedilar. Ana oyati karimada kitoban mavquta farz qilingan vaqti belgilangan ibodatligini Alloh taolo mujmal tarzda aytyapti, lekin uning mufassal tafsiloti hadislardan bilinyapti. Agar hadislarni biz shu munosabat bilan Qur'oni Karimga bog'lamay oyatni o'zidan tushunamiz desak, namozni vaqtini topa olmaymiz. Xuddi shun singari payg'ambar alayhissalom mashhur hadislardan birida Imom Buxoriy Muslim rivoyat qilgan aytdilarki, "Sollu kama ra'aytumuni usolli." Meni qanday namoz o'qiganimni ko'rgan bo'lsanglar, ana shunda namoz o'qinglar dedilar. Mana o'sha yuqoridagi vaqt to'g'risida aytilgan gaplarning munosabati, tafsiliy munosabati hadisi shariflarda bayon qilingan. Demak, o'sha bayon huquqining birinchi vazifasi mujmal oyatlarni mufassal bayon qilib berish ekan. Bunga mana bitta misolni keltirdik. Misollar o'zi ko'p. Ikkinchi, o'sha bayonning ikkinchi vazifasi mutlaq oyatlarni, oyatlarda kelgan mutlaq hukmlarni muqayyat qilib beradi, qaytlab beradi. Qanaqa u desa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oyati karimadagi meros oyati bor. Mana meros oyatida Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga buyuryaptiki, meros oyatida vasiyatni buyuryapti. Vasiyat qiluvchilar vasiyatni mutlaq qilishliklarini Qur'oni Karimda xabari kelgan. Masalan, bir odam vafot topayotgan bo'lsa, o'zini moli mulkidan vasiyat qilib vafot etgan bo'lishi mumkin. Bu mutlaq. Qur'oni Karimda "Xoyranil vasiyatu lil validayni val aqrobina bil ma'ruf" degan oyat keladi. Ya'ni o'sha xoyirdan murod dunyo. Qoldirgan dunyosini o'zini ota-ona bolalariga, boshqalarga meros qoldirgan, vasiyat qoldirayotgan, vasiyat qilib qoldirganlik to'g'risida oyat karima bor. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu vasiyatni mutlaq zikrini muqayyat qilib qaytlab berganlarki, vasiyat o'layotgan odamning mulkini 3dan 1igagina o'tadi. Bir odam vafot topishdan oldin o'zini moli mulkini hammasini kenja o'g'limga yoki hammasini falonchiga deb begona meros olmaydigan begona bir odamlarga vasiyat qilib borsa, uning vasiyati hamma mulkini qamrab ola olmaydi. Oyat karimida qamrash kerak edi. Lekin payg'ambarimizning hadislariga ko'ra, u vasiyatining o'zidan qoldirgan moli mulkini 3dan 1igagina haqli bo'ladi. Qolganlariga uni haqqi bo'lmaydi. Mana shu mutlaqni muqayyat qilishlik. 3-uchinchi, o'sha bayonning 3-uchinchi qismi omni xoslab berishlik. Oyat karimada om kelgan, umumiy ma'noda kelgan mavzular bor, lekin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha umumiy ma'noni xos bir mavzuga moslab berganlar. Misol uchun o'sha meros masalasida yusikumullohu fi avladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Alloh taolo sizlarga vasiyat qiladi farzandlaringiz haqida, ya'ni meros masalasida erkakka bir butun, ayolga ikki, o'sha butunning yarmini bo'lib ikkiga bo'lib beriladi. Shunday bo'lgandan keyin merosni hamma
dan meros qolishligi kerak. Bu oyat karimadan tushuniladigan ma'no meros qoldirishlikda hech kim ajratilmasligi kerak. Hamma meros qoldirdimi? Ulardan qolgan mulk meros tariqasida bo'linish kerak. Oyat om zikr qilyapti. Hammani aytyapti. Lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis bor. Biz payg'ambarlar meros qoldirmaymiz. Nima tark qilgan bo'lsak, sadaqa deganlar. Ana om umumiy ma'noda zikr qilingan oyatni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xoslab payg'ambarlardan meros mol-u dunyo meros qolmaydi deyaptilar. Mana bu bayonning ikkinchi turiga misol bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning keltirgan hamma narsalarini olishlik to'g'risida ham oyat bor. Hashr surasida Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. وَمَا آتَاكُمْ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ" صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Rasul sizlarga nima keltirgan bo'lsa, olinglar. Rasul sizlardan nimani qaytargan bo'lsa, undan to'xtanglar degan. Allohdan taqvo qilinglar, Allohning iqobi, azobi o'ta shiddatlidir degan. Bu oyat karimidagi وَمَا آتَاكُمْ الرَّسُولُ وَمَا kalimasi mutlaq ni bildiradi. Nima olib kelsa hammasini olishimiz kerak degan ma'no chiqib qoladi oyatdan. Endi hadisi shariflar shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olib kelgan hamma narsani olish kerakmi yoki olmaslik mumkin bo'lgan narsalar ham bormi degan savolga javob berib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, u zotning amallaridan bittasi Imom Muslimda rivoyat qilingan Rafi ibn Hudayj radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalom Madinaga kelganlarida Madina ahli xurmo ekardi. Xurmolarni changlatishayotganini ko'rdilar. Shunda bolam nima qilyapsizlar dedilar. Sahobalar changlatyapmiz, changlatsak xurmo yaxshi hosil beradi dedi deyishdi. Payg'ambar alayhissalom shuni qilmasanglar ham bo'laveradi, Alloh bersa. Menimcha shunaqa deb ketdilar. O'sha yili odamlar changlatishlikni tark qilishdi, xurmo yaxshi bo'lmadi. Keyin kelib aytishdi, Allohning rasuli bu yil xurmo yaxshi bo'lmadi changlatmaganimizga deganda Rasululloh aytdilarki, men din haqida Alloh nomidan gapirganimda hammasini olinglar, lekin mutaxassislik, ya'ni sizlarni dunyoliklar, dunyo ishinglarni o'zingizlar yaxshi bilasizlar, uni o'zingizlar qilaveringlar dedilar. Mana yuqoridagi va ma atakumur rasul fakhuduhu da payg'ambar nimani olib kelsa hammasini olavering, olaveringlar degan oyatdagi ma'ni bu joyda payg'ambar alayhisolatu vasallam qaytlab din ma'nosida nima gapirsam olinglar degan ma'noni tushuntirishgan. Bayonni 4-chi mavzusi mushkulni yechib berish. Mushkul deganda Qur'oni Karimdagi oyatlarning inson zehniyatiga ya'ni ishkol ma'nosi, bir ma'no ikkinchi ma'noga to'g'ri kelmay qolishligi yoki inson tushuna olmay qolishligi. Buni ostiga biz ham kirib qolamizmi? Bu yerda aytilayotgan gap boshqa bir oyatga to'g'ri keladimi degan ma'noda tushunmovchilik bo'lib qolsa, payg'ambar alayhissalotu vasallamning hadislari shu joyda yordamga keladi. Ya'ni munosabati shu. Oyati karimadagi insonga qiyin ko'ringan, tushunish mushkul bo'lgan oyatlarni payg'ambar alayhissalomning hadislari yechib beradi. Demak, bayonning 4-chi munosabati shu. Bunga mazkur voqea bor, Imom Buxoriyda bu ham rivoyat qilingan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan gap. Alloh subhanahu va taolo An'om surasining 82-chi oyatini nozil qilganda, ya'ni oyatda Alladina amanu va lam yalbisu imanahum bizulmin, shunday zotlariki iymon keltirib, iymonlariga zulmni aralashtirmaganlar, ulayka lahumul amn va hum muhtadun degan. Ana o'shalar omonatda, ya'ni omonlikda, ana o'shalar xotirjamlikda va ana o'shalar hidoyat topgandirlar deb maqtaganida sahobalarga bu oyat juda ham og'ir kelgan. Aytishganki, bu yerda iymoniga zulm aralashtirmaganlar degan gap bizga og'ir kelyapti. Chunki kim bizdan zulmga aralashmagan? Hammamiz qaysidir ma'noda zulmga aralashamiz-ku. Hech bo'lmaganda o'zimizga o'zimiz zulm qilamiz-ku deb tashvishga tushgan. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom o'sha sahobalarning zehniyatidagi mushkulni yechib aytganlarki, Luqmon surasini dagi Luqmon alayhissalomni o'z farzandlariga nasihatlarini eslatib, bu oyatdagi zulm o'sha oyatdagi zulmni o'zi, ya'ni u shirk deganlar. Inna shirka la zulmun azim, farzandiga nasihat qilayotganda Luqmon
shirk keltirmagin, ya bunay la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ey o'g'ilcham Allohga shirk keltirmang, chunki shirk eng katta zulmdir degan. Mana yuqoridagi iymonlarini zulmga aralashtirmaganlar deganning ma'nosi iymonlarini shirkka aralashtirmaganlar degan ma'no. Deganlar mana mana shu joyda payg'ambar alayhisalomning hadisi shariflari sahobalarning zihniyatidagi mushkulni yechib berishda xizmat qilyapti. Ana biz bilganimiz bayonning mavzusi demak 4 mavzu bilan yechildi. Endi hadisi shariflarning 3-chi munosabati Qur'oni Karim sukut saqlagan, Qur'oni Karimda zikri kelmagan hukmlarni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan o'rganamiz. Ya'ni bu nima degani? Payg'ambar alayhi salot va salomning bir qism yana hadislari bor. Uzotdan sodir bo'lgan hadisi shariflar Qur'oni Karimda zikri kelmagan, aytilmagan ba'zi hukmlarni joriy qiladi. Buni payg'ambarimiz o'zlaridan joriy qilmaydilar. Bu ham alohida vahiy bilan, ya'ni Qur'onda tilovati kelmagan, lekin payg'ambarimizga xos vahiy bilan joriy bo'ladi. Bunga huquq berib Alloh subhanahu va taolo mana Tavba surasida payg'ambarimiz alayhi salot va salomni vazifalardan bittasi "Vala yuharrimuna ma harramallohu va rasuluhu" degan. Ya'ni mushrik kofirlar bilan jangga buyurayotgan paytida ular toyinki Alloh harom qilgan narsani harom demagunlaricha va uning rasuli harom qilgan narsani harom demagunlaricha ular bilan urushing degan. Mana shu joyda vav atfiya, o'rtada vav bilan zikr qilyapti. Alloh harom qilgan narsani va uning rasuli harom qilgan narsani harom demagunlaricha deganda rasulini ham harom qilish huquqi borligini Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida beryapti. Mana shu oyatga ko'ra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qur'onda zikri kelmagan juda ko'p narsalarni alohida harom qilganlar, ba'zi narsalarni joriy qilganlar. Misol uchun Qur'oni Karimda 14 ta ayolni mahram sifatida zikr qilingan. Ya'ni nikohlanib bo'lmaydi. Ular bilan uylanib nikohingizga ola olmaysiz. 14 ta ayol sinfini aytilgan. U yerda ona, qiz, amma, xola kelgan, hammasi bor. Bitta oyatda kelgan. Lekin ularni orasida nabira zikr qilinmagan. O'zini nabirasiga uylanishlik harom ekanligi zikr qilinmagan. Buni biz hadisi shariflardan olamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislarida nabirani harom ekanligi aytilgan. Ya'ni shu bilan birga opa singilni bitta nikohda jamlashlikni Alloh taolo harom qilgan. Buni aytgan. Lekin payg'ambar alayhi vasallamning hadislarida amma bilan jiyanni jamlashlik, xola bilan jiyanni jamlashlikni harom qilganlar. Bu oyat karimada yo'q. Payg'ambar alayhi vasallamning hadislari orqaligina uni biz harom ekanligini bilamiz. Shu bilan birga xonaki eshakni harom ekanligi yo'q Qur'oni Karimda. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xonaki eshakni harom qildim men deb aytganlar. Shu bilan birga har bir oziq tishi bor vahshiyni harom qilganlar. Masalan Qur'oni Karimda itni go'shti harom degan gap yo'q. Qur'oni Karimda ayiqni go'shti harom degan narsa yo'q. Qur'oni Karimda bo'rini go'shti harom, maymunni go'shti harom degan gaplar yo'q. Bularni hammasi payg'ambar alayhi salot va salomning kullu har bir hozir har bir yirtqich tishi bor hayvonni harom qildim, harom qilingan degan gaplari ostiga kiritib harom ekanligini bilamiz. Shu bilan birga nasab orqali harom bo'lgan, mahram bo'lgan barcha qarindoshlar emizish orqali ham harom bo'lishligi Qur'oni Karimda yo'q. Masalan, bir ayol bir bolani emizdi. O'sha emizlar degan davrida tug'ilgandan keyin 2 yoshgacha yoki shu oraliqda emizdi. Emizgandan keyin o'sha bolaga haligi emizgan onani barcha qarindoshlari qarindosh bo'lib qoladi. Bu Qur'oni Karimda yo'q. Buni hadisi shariflarning munosabati orqali bilamiz. Endi muomala borasida mana savdoda xiyoru shart degan narsa bor. Bir narsani savdoda sotib olsangiz, o'zingiz ixtiyor qilasiz. 3 kungacha misol uchun menda ixtiyor bor deysiz. Buni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadis shariflaridan o'rganamiz, olamiz. Bu narsa Qur'oni Karimda yo'q. Shu bilan shuf'a masalasi bor. Shuf'a deganda qo'shni haqqi. Qo'shni haqqi siz uyingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uyingizga eng birinchi haqli inson qo'shningiz bo'ladi.
qo'shnida shuf'a haqqi bo'ladi. Bir odamga sotsangiz, o'sha narxni qo'shni beradigan bo'lsa, sizning savdoingizni buzishga haqqi bor qo'shnini. Qo'shniga shunaqangi haq berilgan, bu hadisi shariflar bilan berilgan. Oyatda yo'q. Bobo bilan momoni meros olishligi ham oyat karimida yo'q. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislarida bor, mujtahidlarning ixtiloflari bilan bor, lekin bor. Bu ham hadis shariflardan oyiladi. Hayzli ayollarni, hayz ko'rgan ayollarning namoz o'qishligini mumkinmasligi, roza tutishligining mumkinmasligi ham Qur'oni Karimda yo'q. Shuning uchun ham Qur'onni inkor qiladiganlar hayzli ayollarga ham namozni, rozani buyurishaveradi. Bular hadisi shariflarni inkor qilganligi uchun. Lekin bu narsalarni biz hadisi shariflar orqali bilamiz. Umumiy ma'noda shu. Mavzuyimiz biroz ilmiy mavzu bo'lganligi uchun iloji boricha soddaroq, qisqaroq va misollarga kamroq to'xtaldik. Imkon qadar buni qayta eshitib, qayta bir ko'rilganda inshaalloh zehnda yana shakllanadi. Alloh nasib qilsa, bu mavzularimizni kelajakda yana davom ettiramiz. Demak, xulosa sifatida shuni aytamiz. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo tomonidan nozil bo'lgan va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Qur'oni Karimni bayon qilib berishlik va Qur'oni Karimdagi oyatlardagi kelgan mavzularni tasdiqlab berishlik va Qur'oni Karimda zikri kelmagan ba'zi hukmlarni joriy qilishlik huquqiga ega ekanlar. Payg'ambar alayhi salatu va salomning hadislaridan kelib chiqqan mavzu shu. Har bir hadis modomiki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga tegishli ekan, uni 3ta vazifasi bor. Birinchisi, oyat karimalardagi bor mavzuni tasdiqlab keladi. Yuqorida namoz, zakot, ota-onaga yaxshilik qilish mavzularidagi hadislar, oyatlarni tasdiqlagan singari. Ikkinchisi, Qur'oni Karimni bayon qilib beradi. Bayonni o'zini 4 xil dedik. Birinchisi, o'sha bayonda mujmalni mufassal bayon qilib berish, omni xoslab berish, mutlaqni qaytlab berish va 4-tinchisi omni xoslash, muqayyat qaytlash, mushkilni yechib berish, ya'ni zihniyatda ishkol bo'lgan narsalarni yechib berish. Ikkinchisi, demak, o'sha bayonni ichiga kiradigan 4ta hukm bo'ldi. 3-uchinchi narsa nima ekan? 3-uchinchi narsa Qur'oni Karimda zikri kelmagan ko'p shar'iy hukmlarni hadis shariflar bayon qilib berish, ya'ni joriy qilish. Shariat sifatida o'rtaga qo'yish. Endi 4-uchinchi masala ham bor. Bu ixtilof bo'lganligi uchun men umumiy sarlavhaga kiritmadim. 4-uchinchi masala nima desa, hadisi shariflar Qur'on oyatlaridan ba'zilarini nasx qiladi deyishgan. Bunga ba'zi ulamolar ixtilof qilgan, lekin buni olgan ulamolar nasx masalasini hadislar ham sahih ma'noda yoki amal ma'nosida oyat karimalardagi ba'zi hukmlarni nasx qiladi deganlarning gapiga qarasangiz, 4-uchinchi munosabati, hadislarni 4-uchinchi vazifasi Qur'ondagi ba'zi hukmlarni nasx qilish degan. Bunga bitta misol qilishgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat bo'lgan hadis bor. La vasiyata li varisin deganlar. Voris vasiyat olmaydi. Ya'ni merosda haq ajratilgan insonlarga vasiyat yo'q deganlar. Vaholanki Qur'oni Karimda farzandlarga vasiyat qilish ma'nosida 2ta mi 3ta oyat kelgan. Yusuna biha awdayn. Vasiyatlarini ado qilgandan keyin, qarzlarini ado qilgandan keyin merosini bo'lasiz degan oyatlar. Yana boshqa bir oyatlarda vasiyatga ijozat bergan. Lekin payg'ambar alayhi salot va salomning mana shu hadislari deydi o'sha nasxni tan olgan ulamolar. Mana shu hadislari o'sha vasiyat oyatlarini nasx qilgan deyishadi. Bu jumlani, bu 4-uchinchi jihatni tan olmaganlar o'sha meros oyatlari bilan nasx bo'lgan u vasiyat deyishadi. Bu yerda endi ixtilof bor, bunga kirishmaymiz. Lekin asosiy tushunishimiz zarur bo'lgan narsalar o'sha yuqorida sanab o'tgan narsalarimiz. Alloh subhanahu va taolo bu aytgan gaplarimizga amal qilishimizga tavfiq bersin. Inshaalloh tushunilmagan mavzular borasida ham sekin boramiz. Hozir demak Qur'on bilan bir necha kun suhbatlashdik Qur'on mavzularidan, endi sekin asta hadis mavzularga o'tyapmiz. Kelajakda mana hozir Qur'onsiz islomni tushunib bo'lmaganimizdek, hadissiz ham Qur'onni tushunib ola olmasligimizga bu bugungi suhbatimiz dalil. Shularni bir ilmiy suhbati bo'ldi. Inshaalloh buni yaxshi o'rganilsa, Qur'onni o'zini olamiz deb hadisga hujum qilyotganlarga bu suhbat bilan javob bera olasiz. Endi kelajakda Alloh nasib qilsa,
o'sha hadislarga bog'liq bo'lgan ulamolarning ijtihodlari, mazhablar, xususan o'zimiz ahli sunna val jamoaning xos tan olgan to'rtta mazhabi, aqidadagi ikkita mazhablar to'g'risida ham Alloh nasib qilsa kelajakda bayonlarimizni qilamiz. Inshaalloh shu suhbatlarni eshitib borish natijasida bularni inshaalloh birgalikda o'rtoqlashamiz. Mana bugungi suhbatimiz shu joyda to'xtatamiz. Endi inshaalloh Robbil alamin berilgan savollar bo'lsa yoki savol javoblarga o'tishga vaqt ajratamiz. Savollar bo'lsa o'qing. Muzaffar Turdiyev degan kishi savol beryaptilar. Masalan, bir odamni masjidga borishga sharoiti bor, mashinasi bor, ish vaqti bemalol, xohlagan paytda ketaveradi ishdan. Shu odam masjidga borib namoz o'qimasa gunohkor bo'ladimi deb savol beryaptilar. Endi gunoh nima deganda, gunoh farzni qilmasa, vojibni qilmasa, vojib farz ma'nosida qilinmasa gunoh bo'ladi. Lekin sunnatga xilof ish qilsa, u bizni ahli sunna val jamoa aqidamizda itobga qoladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qilgan amallarini tark qilganligi uchun qiyomat kunida malomatga qolish ehtimoli bor. Nimaga qilmagansan degan malomat bo'lishi mumkin. Bu shar'iy hukm ma'nosida gap shu. Lekin muruvvat ma'nosida, insongarchilik ma'nosida sunnatga imkoniyati bo'lib turgan odam sunnatni qilmasa, uning keyingi bosqichdagi xatari farzni qilmaslikka shu orqali yoki vojibni qilmaslikka shu orqali borib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun imkoniyati bor odam, sharoiti bor odam sunnatlarni mukammal ado qilishlikka harakat qilish kerak. Vaholanki jamoat bilan o'qiladigan namozni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ta'kidlaganlar. Ta'kidlangan sunnat. Ta'kidlangan sunnatlardan yuz o'girgan odamni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ogohlantirgan. Payg'ambar Nur surasining oxirida keladi. Ya'ni an amrihi deb keladi payg'ambarimizning buyruqlariga, ya'ni rasulning buyruqlariga xilof qilganlar bir fitnaning boshlariga kelishidan yoki alamlantiruvchi azobning boshlariga kelib qolishidan hazir bo'lsinlar, ehtiyot bo'lsinlar degan Nur surasining oxirida. Shuni ulamolar alamlantiruvchi azob bilan fitna dunyoda ham bo'lishi mumkin deyishgan. O'shuning uchun sunnatlardan imkon qadar, imkoniyat sharoiti bor odam bo'lsa, yuz o'g'irmasligi kerak, qilish kerak. Sabr Sher Muhammedov degan kishi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga xos tushgan oyatlar fiqhiy masalalarda hujjat bo'la oladimi deb so'rabdilar. U oyat, bu savolimiz sal umumiyroq ekan. Aslida payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning xos xususiyatlari to'g'risida alohida masalalar bor. Faqat oyati kalimalar emas. Misol uchun bu joyda tahajjudni misol keltirish mumkin. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga fatahajjat bihi nafilatan lak oyati bor. Ko'pchilik buni payg'ambarimizga farz bo'lgan deydi, chunki Rasululloh sollallohu alayhi va sallam uni qazosini ham o'qiganlar. Lekin ba'zi o'rinlarda o'qimay qo'yganliklari to'g'risida dalillar ham bor va nafilatan lak sizga nafil bo'ldi degan ma'noda uni ham farzlikdan tushganligini aytishgan. Lekin xususiyati rasulilloh, rasulullohning xos o'zlariga tegishli bo'lgan ba'zi narsalar bor, uni boshqalarga tegishli emas. Bu ham oyat karimada mana payg'ambarimizning eng oxirgi nikohlaridan keyin Alloh taolo bundan keyin sizga boshqa nikohlanish yo'q degan. Xos sizga boshqa nikohlanish yo'q. Undan tashqari rasulullohning bir nikohlarida 9 ta ayollari bo'lgan. Bu ham rasulullohning xususiyatlaridan. Keyin shu rasulullohning xususiyatlarini sanab kelganda mujtahidlar o'rtasida ham ixtilof bor. Mana janoza namozida hanafiylarda g'oyibga janoza o'qilmaydi. Ya'ni janoza o'qishlik uchun tobut jasad bilan birga bo'lishlik kerak, hozir bo'lishlik kerak. Yo'qqa janoza o'qilmaydi. Najoshiyni janozasini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinadan turib o'qiganliklari haqidagi hadislarni mana bizni hanafiy ulamolarimiz xususiyati nabiy deyishgan, rasulullohning xususiyatlaridan u. Aslida o'shanda Alloh subhanahu va taolo janozani hozir qilgan rasulullohning o'zlariga. Uni ko'rib turib o'qiganlar deb rasulullohning xususiyatlari deydi. Boshqa mujtahidlar buni olishmaydi. Zohirga ko'ra boshqalar ham o'qisa bo'ladi deydi. Bu endi fiqhiy ixtilofli va fuqaholarning vazifasi inshaalloh bunaqa xususiyatlarni mana hadis va hayotda ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xususiyatlariga astoyda to'xtalganlar, Alloh rahmat qilsin ustozimiz, o'shalarni bir ko'rilsa alohida o'sha yerda tafsilotlari kelgan. Hasanxon Ismoilxon o'g'li,
Ustoz, dengiz mavjudotlarini jami halolmi yoki sanoqlisimi deb savol beribdi. Dengiz mahsulotlarini bizning Hanafiy mazhabimizda baliq turidan boshqa hammasi halol hisoblanmaydi. Faqat baliq turigina halol. Hanafiylarni o'sha dengiz hayvonlari halol barchasi ummatimga degan hadisdan olgan ijtihodlari shu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dengiz hayvonlari deganda faqat baliqni nazarda tutganlarini olishgan va bu juda kuchli dalillar bilan isbotlashgan. Boshqa mazhablardagi boshqa o'sha dengizdagi yirtqich bo'lgan hayvonlarni ham yeyishlikka ruxsat berganlari, ularni ham o'zining dalillari bor. Lekin biz Hanafiylar Hanafiy mazhabida bo'lganimiz uchun, atrofimizdagi ko'p odamlar ham Hanafiy bo'lganligi uchun imkon qadar bu narsadan ehtiyot bo'lish kerak. Baliq turini baliq oilasiga kiradiganlargina halol. Baliq oilasidan chiqsa, u halol bo'lmaydi, halol hisoblanmaydi. Yana shu bilan birga o'lib qolgan dengiz ham, dengizdagi o'lib qolgani ham halol degan ma'noda hadis bor. Lekin nima sababdan o'lganligini bilmasa, u ham halol bo'lmaydi. Shu joyda bir narsani aytib ketay. Hadisning rivoyati sahih emasligi alohida masala. U hadisdan fiqh olishlik alohida masala. Buni qadim ulamolarimiz eskitdan zikr qilib kelishadi. Hadisning rivoyati va hadisning diroyati deyiladi. Hadisning rivoyat sahih sanadining sahihligi, matnining sahihligi alohida mavzu. Lekin u hadisdan hukm olishlik, hadisga amal qilishlik masalasi mujtahidlarning vazifasi. Masalan, bugun ba'zi bolalar chiqib hum rijal va nahnu rijal deyishyapti. U Abu Hanifa ham bir odam bo'lgan, oddiy, biz ham bir odammiz, ular bilan bir xilmiz deyapti. Asli bu gap Abu Hanifaning o'zlarini gaplari. Abu Hanifa buni shundoq aytib yormaganlar. Gapdan asl ma'noni tushunmasdan xohlagan gapni gapiravermaslik kerak. Abu Hanifa aytganlarki, agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan bo'lsalar, boshim ustiga deganlar. Sahobalar aytgan bo'lsa, boshim ustiga deganlar. Tobiyinlar aytgan bo'lsa boshim ustiga, keyin falonchi aytgan bo'lsa, yana fistonchi aytgan bo'lsa, bu ham meni singari odam deganlar. Ya'ni meni saviyamdagi odamlar. Ular gap ularga qolgan paytida men ular bilan ixtilof qilishga haqqim bor deganlar. Abu Hanifa aytganlar bu gapni, lekin buni Abu Hanifaga men ham tengman deb bugunga aytayotganlar foydalanishga haqqi yo'q. Shuni shu ma'noda Hanafiylarda baliqni nima sababdan o'lganligini bilmasdan olib yesa harom hisoblanadi. Chunki u zahardan o'lgan bo'lishi mumkin. Zaharlanib o'lganligini bilmasa, olib yeganda odam o'lishi mumkin. Shuning uchun shariatni fiqhiy masalasida ham mazhablar nima bo'pti degan odamlardan uzoqroq yurish kerak. Inshaalloh kelajakda mavzuni mana shunga olib kelyapmiz. Alloh nasib qilsa ularni ham gaplashamiz. Hozir men aytgan gapni, demak, ishorasini qildim. Shuni tushunish kerak. Hadisdan olinadigan hukmga layoqati bo'lish kerak insonni. Layoqati bo'lmasdan, o'zi hadislarni yaxshi tushunmasdan turib, Abu Hanifa ham bir odam, men ham bir odam deyishdan xijolat uyalish kerak. Abu Hanifani yodlagan hadisi, Abu Hanifani atrofidagi fiqhiy muhit, Qur'oni Karimdan istinbot qilish layoqatini oldida bugungi aytayotgan odamlar haba'an mansura, chang, to'zonga o'xshaydi. Bularni sal qo'poroq aytganda, bularni aksariyati Google mulla. Bitta gap gapirsangiz javob bera olmaydi. Darrov Google'ga kirib qidiradi. Google'ga asosan o'sha mazhabni inkor qiladigan bemazhablar ma'lumot to'ldirib tashagan, javobini eshitsangiz bemazhablarning gapi kelib chiqadi. Shuning uchun bunaqa narsalarda ilmga ergashish kerak. Ilmga o'zicha o'zini katta zotlarni maqomiga qo'yishga urinmaslik kerak. Xavfli ezilib qolish ehtimoli bor. Aha. Mo'min Ergashboyev degan kishi: Assalomu alaykum. Murza hadis bilan marfu hadisning orasidagi farqlarini tushuntirib bersangiz deb kerak. Marfu hadis deb rivoyat qilayotgan sanatning silsilasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yetib borsa, o'sha marfu hadis bo'ladi. Masalan, Imom Buxoriy o'zlarining ustozlarini zikr qiladilar. Ustozlarining ustozlarini, ustozlarining ustozlarini, ustozlarining ustozlarini zikr qilib, keyin tobiyinni misol uchun, undan keyin sahobani va sahoba Rasulullohdan deb zikr qiladi. Mana shu hadis marfu, Rasulullohgacha sanad ko'tarilib borgan deydi. Marfu ikki xil qism bo'ladi. Bittasi to sahobagacha yetib borib turib, sahoba o'zining nomidan gapirsa va o'zining nomidan gapirayotgan mavzu g'aybga tegishli mavzu bo'lsa, uni ham ma'nosi marfu hisoblanadi. Mana
Hazrati Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan o'sha ma'nosi marfu hadis bor. Namozda qo'llar kindik ostiga qo'yiladi deganlar Hazrati Ali'ning rivoyati. Ali'dan rivoyat bo'lgan. Buni mavquf desa sahobani o'zi to'xtab qolish kerak. Sanad jihatidan, matn jihatidan ya'ni mavquf Hazrat Ali'ga to'xtab qolgan. Lekin namoz masalasini aytayotganligi uchun Hazrat Ali bunaqa gaplarni o'zidan ijtihod qilib gapirmaydi. U bu gapni eshitgan bo'lsa-ki, Rasulullohdan eshitgan deyiladi, ma'nosi demak marfu. Birinchisi to'yinki Rasulullohgacha aytib sahoba Rasulullohdan eshitdim deb aytish kerak marfu. Ikkinchisi ma'nosi Rasulullohdan aytganligiga aql ishonish kerak. Shu marfu bo'ladi. Mursal hadis al-mursal saqata anhu sahaba. Ya'ni sanatdan sahoba tushib qoladi. Tobiin, masalan, Avzoiy rivoyat qiladida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar deydi. O'rtada sahoba bo'lmaydi. Sahobani, ya'ni zikrda sahoba bo'lmaydi. Ishonchli inson bo'lsa, mursal rivoyat qilayotgan tobiin hukm olishlikda mujtahidlar shunga qaraydi. Mursallar ichida eng zaif roviy, ya'ni roviylar zaif demay, roviylarni o'ziga taniqmaylik. Mursal hadislarda eng zaif hadislar Imom Hasan al-Basriyning mursallari deydi. Musalahlarda bor shunaqa narsalar. Hasan al-Basriy tobiyinlardan, u zot ham o'zlari bir narsani rivoyat qilayotganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan deb rivoyat qiladilar, o'zlari ko'rmaganlar. Rasulullohni ko'rmasdan turib sahobani, o'rtadagi sanatdagi sahobani tashlab yorsa, o'sha hadis mursal bo'ladi. Aha, keyingisi. Yana Mo'min Ergashboyev degan kishi savol beryaptilar. Yirtqich yoki yovvoyi hayvonlarning go'shti yoki yog'ini shifo uchun iste'mol qilish mumkinmi debdilar. Asli mumkin emas. Shifo uchun haromda shifo yo'q degan hadis bor. Musulmon inson haloldan izlashligi kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mashhur hadislari bor. Alloh subhanahu va taolo bir dardni bergan bo'lsa, albatta uning shifosini nozil qilgan deganlar. Musulmon tabiblarga shu hadis juda katta ilhom bag'ishlagan. Ular hech qachon o'tirib qolishmagan. Yer yuzida qanaqangi kasal bo'lsa, albatta uning shifosi Alloh tomonidan nozil bo'lgan degan ruhiyat bilan intilishgan, harakat qilishgan. O'sha eng birinchi mikroblarni topgan Ibn Sinolar ham shu hadisning yog'dusida Ibn Sino bo'lishgan. Halolda bor. Lekin endi iloj yo'q. Farazanki bir odam harakat qildi, topa olmadi halol narsani. Tabib unga aytayaptiki, mana shu haromni yemasang o'lasan desa, tabib hoziq tabib deydi. Hoziq tabibni shartlari bor. U shariatni biladigan bo'lish kerak. O'sha buyurayotgan narsasini harom ekanligini o'zi bilish kerak va bundan boshqa davo yo'qligini tan olishligi kerak. Shundagina uni gapiga olinadi. Endi bugungi kunda bunaqangi sifatlik tabiblarni topish ehtimoli yo'qligi uchun ulamolar tavsiya qilishadiki, 3 ta doktor, ya'ni tabib deganda men o'zbekcha aytishga harakat qilyapman, ya'ni biz tushunadigan tilda. Ana bu eski hujrasiga qopqorong'i uyiga giyohlarni olib kirib olib, odamlarni aldayotgan, jinkashlik qilyotganlarni tabib deb iste'molga tushunib qolgan odamlar. Unaqa emas. Sof o'qigan, o'qimishli doktorlarni oldiga borasiz. 3 ta doktor sizga o'zi bilmagan 3 kishi bir-birini ko'rmasdan turib bir xil diagnoz qo'ysa, o'sha diagnoz bo'yicha mana shu narsani ichmasangiz bo'lmaydi desa, unda o'sha odamga muboh bo'ladi o'shani ichishlik, ya'ni jonini qutqarishlik uchun. Endi badaniga surtash, egniga kiyim qilishlik mavzusida bismillah Allohu akbar bilan ovlangan bo'lsa yirtqich hayvonlar yoki ularni terisi oshlangan bo'lsa, unda namoz uchun etiga surtashlik uchun ya'ni joiz bo'ladi. Bu narsalar demak fiqhiy narsalar matnlarda ochiq-oydin aytilgan. Talijon Sidiqmetov savol beryaptilar. Bir odam Allohga va Rasulga ergashamiz. Hozirgi diniy boshliqlarga ergashish to'g'ri emas deyapti. Shunga nima deymiz? Hozirgi diniy boshliqlarga ergashmaymiz deganda Alloh va Rasuliga ergashligini aniq qasd qilayotgan bo'lsa, gapi to'g'ri. Lekin bu gapi bilan u o'ziga ergashtirishligini aytayotgan bo'lsa, gapi noto'g'ri. Hozirgi boshliqlarning ichiga o'zini ham tiqib yorish kerak unda. Chunki u ham hadislarni yaxshi bilmaydigan odam. Ularni ham fiqhni olmaymizmas degan gap. Asli bu gap o'sha mazhabni inkor qiladiganlarning gapi. Bu juda ham shoshqaloqlarning gapi. Bugungi kunda bu narsalar mablag' bilan tarqatilyapti. Chunki ma'lum bir davlatlar bor, shu ideologiya ustiga qurilgan davlatlar. Davlat shu ideologiya ustida turibdi. Chunki ma'lum bir 100 yil, 100 yil, 120 yil oldin butun boshli
İslam ümmetini başını kesken, kesişlikke yordam bergen davlatlar var. Bu açık hakikatler. Bunu aytishimiz kerak. Menimcha tarix bizi bunu aytmasa keçirmeydi. Ular mana shu ideologiyani pul bilan tarqatib yotishibdiki davlatlar tursun. Har bir davlat ideologiya bilan turadi. Qurol bilan davlat turishligi juda ham qiyin masala. Ideologiya singandan keyin kim qurol bilan kiriladi, olinadi. O'sha biz hozirgi boshliqlarga ergashmaymiz deganlar menga ergash deyapti. Kosa tagida nimkosa shu. Unga ergashaman desangiz, ular Abu Hanifani ham so'kadi, Imom Malikni ham so'kadi, Imom Shofiyni ham boshqalarini ham so'kadi-da, o'zini keyin ideologiyasini sizga tiqishtiradi. Yo'q. Biz ularni fiqhidan ko'ra Abu Hanifani fiqhini ma'qul ko'ramiz. Ularni gapidan ko'ra mufassirlarimizni gapini ma'qul ko'ramiz. Va ularga ergashdan ko'rgandan ko'ra o'zimizning ustozlariga ergashamiz. Chunki bizning ustozlar aniq san'atga ega, aniq ma'lumotga, aniq ya'ni diplomga ega bugungi til bilan aytganda. Qayerda o'qigani ma'lum, kimdan ilm olganligi ma'lum va ilmiy saviyasi ummat qabul qiladigan darajada. Siz aytayotgan odamlar hammasi noma'lum odamlar. O'zlari bilmaydi ko'pchilikni aqli sal zaifroq bo'ladi shularni. O'zlari bilmaydi kimga xizmat qilayotganini. Endi gapimiz sal achchiqroq tuyulishi mumkin, lekin haqiqat shu. Ehtiyot bo'lish kerak, shunaqangi bugungi diniy boshliqlardan uzoq yuramiz deganlardan ehtiyot bo'lish kerak. Bu qoralash kampaniyasi ham. Bunga siyosiy kuchlar pul tikadi bunaqa narsalarga. U gapni gapirayotgan odam bilmasligi mumkin. Masalan, O'zbekistondagi imomlarni hammasini qoralasa nima bo'ladi? Odamlar imomlarning gapiga kirmay qoladi. Keyin u imomlarning gapiga kirmagan odamlar kimnidir gapiga kirish kerak bo'lib qoladi. Ana o'sha joyda, o'sha maydonga keyin ular kirib kelmoqchi. Ideologiya mavzusida. O'shaning uchun unaqalarga joy bermaslik kerak. Biz dinimizni imomlarimizdan o'rganamiz, deyishimiz kerak. Alijon Siddiqmetov birodarimizga gapimiz shu. Endi biz sizni taxminan taniymiz. Siz tomonlarda hozir shunaqangi muammo juda ham rivojlandi. Alloh sizlarga sabr bersin. Ahli ilmlarni hurmatini qilinglar. Sizlar yashayotgan diyorlarda yaxshi ahli ilmlar bor. O'shalarning etagini mahkam ushlanglar. O'sha mazhabsizlikka targ'ib qilayotgan, hadis sahih bo'lsagina ergashamiz degan g'urur bilan o'zi hadisni yaxshi bilmaydigan odamlardan sal uzoqroq bo'linglar. Ularni fitnasiga aldanmanglar. Alloh taolo najot bersin sizlarga ham inshaalloh. Aha. Yana bir kishi rus tilida savol bersak bo'ladimi deb yozibdi. Rus tilida savol bersangiz, men ruscha, o'zbekcha javob bersam bo'laveradi. Tavhid muvahhid degan kishi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ayol kishi sochi uzun bo'lib, qiynalsa qisqartirsa bo'ladimi deb so'rabdi. Endi fiqhiy masala, ayol kishini sochi o'zi ziynat. Ziynatini kesishligi, qisqartirishligini karih ko'radi ko'p ulamolarimiz. Qisqartirmagan yaxshi. O'zi ayol kishini o'sha sochini parvarishlashligiga er o'zi yordam berish kerak. Shunga sharoitlarni qilib berish kerak. Ayolni o'zi to'g'ri qiynaladi, lekin bor ziynatni kesib tashlashlikni harakat qilmaslik kerak. Hatto ba'zi ulamolar tabdili xalqillahga ham kiritishgan buni. Ya'ni Alloh taolo yaratgan xilqatni o'zgartirishlik gunoh kabiralardan shulardan biri deb sanashgan. Shuning uchun ehtiyot bo'lganlari yaxshi. Noiloj, hech imkoni yo'q, haligi chigal bo'lib qolib yoki ba'zi narsalar bosib tuzatmaslikning iloji bo'lmaganda ijozat. Lekin o'zidan o'zi qiynaldim degan gap bahona bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo ayollarimizning umrini uzoq qilsin, ularga Alloh taolo rahmatini yog'dirsin. Ko'p ayollarimiz bahona qilishadi, qiynalyapman deb. Bahona qilmaslik kerak. Soch bu o'zini turmush o'rtog'i uchun eng go'zal ko'rinadigan narsa. Uni parvarish qilishlik kerak, kesishdan ko'ra. Muzaffar Turdiyev degan kishi yuqoridagi savolini davom ettirib, domla, shu yuqoridagi savol bo'yicha, masalan, bir joyda oshna og'aynalar o'tirib, yuringlar masjidga namoz o'qiymiz deyilsa, ba'zilari shu yerda o'qisak ham bo'laveradi desa, shunda gunohkor bo'lasizlar deb hammani masjidga olib borsa bo'ladimi deb savol berdi. Ya buni aytib o'tdik. U gunoh masalasini aytdik-ku biz. Gunoh harom narsalarni qilganda gunoh bo'ladi. Bunaqangi narsalarda, misol uchun, masjidda o'qishlik imkoniyati bo'lganda borib o'qisin, yaxshi. Lekin ba'zi joyda namoz o'qib jamoat bilan o'qisangiz, boshingizga musibat kirish ehtimoli bo'lsa, bundan ehtiyot bo'lganingiz yaxshi. Aha. Kamoljon Bobojonov degan kishi, assalomu alaykum. Va alaykum. Qur'on va hadis ilmini egallash uchun yurtimizni qaysi o'qish yurtida ta'lim olish kerak? Agar yoshi 30 dan oshgan bo'lsa ham debdilar. Xo'p, inshaalloh hozirgi kunda Islom oliy mahadimiz bor.
15 madrasalar bor har bir viloyatda. Shu joylarda islom ilmlarini juda yaxshi beradi. Buni bu O'rta Osiyoda bunaqangi manba joy yo'q. Masalan, boshqa qo'shni davlatlarga ham o'tib chiqib ko'rib kelganmiz. Bunaqangi saviyada, bunaqangi yuksak saviyada dars ta'lim beradigan joylar ular ham havas qiladi bizni. Lekin bu yetarlimi? Yo'q, albatta yetarli emas. Bizni orzuyimiz o'sha hozirgi kundagi barcha madrasalar, barcha viloyatlardagi madrasalar qaniydi mahat maqomiga aylantirilsa. Bugungi kundagi Islom instituti qaniydi bir akademik katta bir ulamolarni tayyorlaydigan markaz qilinsa, ya'ni institutdan ko'ra universitetdan ham ko'ra kattaroq maqom berilsa va har bir viloyatda yana qo'shilsa degan niyatlarimiz bor. Alloh xolosa balki duo qilib turinglar, bo'lish ehtimoli ham yo'q emas. Shularda o'qilsa inshaalloh dinini yaxshi o'rganadi xudo xolosa. Abdulloh Abdulloh ismli kishi vitr namozini o'qimaslik joizmi deb savol beradi. Vitr namozi vojib namozlardan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarida joriy bo'lgan bu. Bu ham haligi yuqoridagi mavzuyimizga tegishli. Oyat karimalarda vitr haqida umuman gap yo'q, lekin payg'ambar sollallohu alayhi va sallam vitrni joriy qilganlar, hech qachon tark qilmaganlar. Shu hech qachon tark qilmaganliklari vojibligiga dalolat qiladi. Hattoki qazo bo'lsa o'qiganlar. Shuning uchun ham bu vitrni tashab qo'yilmaydi. Ba'zilar buni sunnat deyapti. Sunnat boshqa mazhablarda farz yo'q. Farz yo'q. Boshqa mazhablar vojibdan boshlashadi. 5 ta hukm bor. Bizda farz vojib deb boshlanadi. Shuning uchun ham keyin vitr to'g'risida ham ixtilof chiqarishyapti. Ixtilof qilinmagan yaxshi. O'zi eskida bir ixtilof qilingan edi. Ular sal tinchib yana boshlayapti ba'zilar. Ixtilof qilishmagani ma'qul. Vitr namozi 3 rakat o'qiladi. 1 rakat o'qilmaydi. Vitr namozi 3 rakat o'qiladi. Buni dalillari yetarli. Shu bilan birga juma namozidan oldin 4 rakat sunnat yo'q ekan deb ham fitna qilishyapti. Bu ham bor. Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat qilingan hadis bor. Hadislarni hali aytganimdek, sahih masligi alohida mavzu. Ulardan hukm olishlik, ularga amal qilish mavzusi diroyatga kiradi. Faqihni masalasi. U rivoyatni mana Imom Shobiydan mazkur gap bor. Imom Shobiy aytganlarki, hadislarni biz sizlarga rivoyat qilib beryapmiz tobiylardan. Hadislarni biz sizlarga rivoyat qilib beryapmiz. Biz sanatni bilamiz xolos. Unga amal qilish masalasini fuqaholardan so'ranglar deganlar. Shu joyda bitta qiziq hodisa o'tgan tobiylar ichida. Nomlari esimda bo'lmasa ham hodisani sizga mazmunini aytib beraman. Muhaddislar o'sha tobiylarning katta muhaddislari bir joyda o'tirishib hadisning sanati to'g'risida mubohasa qilib turishganida bir ayol kirib keladi. Ya'ni kelib masala so'raydi. Ey ilm ahli, menga savolim bor, javob beringlar. Nima savol desa, ayol aytadiki, hayzlik ayol o'lik yuvsa bo'ladimi deydi. Desa hamma tobiylar bir-birlariga qarashadi. Hukm aytish kerak, javob berish kerak. Hadislarda gap yo'q. Birorta hadisda hayzlik ayol o'lik yuvsa bo'ladi, bo'lmaydi degan gap ham yo'q. Oyatda ham u gap yo'q. Hayron bo'lib qolishadi. Shunda rivoyatdan ko'ra diroyat bilan shug'ullanadigan tobiyillardan bir kishi, nomlari ismi kelmaguncha aytmayapman. Alloh nasib qilsa buni ham kelajakda aytarmiz. Hadisning rivoyat sanatlaridan ko'ra hadisdan hukm olishlik mavzusiga shug'ullangan bir tobiyin kirib kelib qoladilar. Shunda muhaddislar aytishadiki, mana shu odamdan so'ra bu biladi deyishadi. U kishiga qarab shunaqa hayzlik ayol o'lik yuvsa bo'ladimi deb so'raydi. Desa u kishi o'ylab turib bo'ladi deydilar. Shunda haligi tobiylar qattan olyapsiz bu gapni desa, Oysha onamizdan rivoyat qilingan, u kishini jiyanlari Urva rivoyat qilgan, undan falonchi rivoyat qilgan, men o'zim eshitganman. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sochlarini tarab qo'ydim, men hayzli holatimda deganlar Oysha onamiz. Oysha onamiz hayzli holatimda payg'ambarimizning sochlarini tarab qo'ydim. Ya'ni yuvib qo'ydim boshlarini deganlar. Tirik odamni yuvishga ruxsat bo'lgandan keyin o'likni yuvishga baqadri avlo ruxsat bo'ladi deb shu hadisdan fiqh olgan. Shunda haligi o'tirgan tobiylardan, muhaddislardan ba'zilari bir-birlariga qarab, "To'ppa to'g'ri, bu hadisni biz ham eshitganmiz. Buni falonchi rivoyat qilgan, mana bu yo'l bilan pistonchi rivoyat qilgan, mana bu turuq bilan mana bu falonchi rivoyat qilgan, u sahih" deyishganda haligi xotin qarab, "Ha, hozirgina qatta edinglar, javob bera olmay turdinglar-ku" degan. Mana shu hodisa hadisning rivoyatini o'zigina sahih bu, sahih emas, bunga amal qilmaydi deb yuborishlikdan ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zi hadislar bor, yo'q u hadis. Lekin ba'zi hadislardan fiqh olish mavzusida
faqih bo'lish kerak. Faqihni har bir faqih muhaddis bo'la oladi, lekin har bir muhaddis faqih bo'la olmaydi. Shu narsalarni shu mavzularda bilishimiz kerak. Demak, vitr namozi to'g'risida ham shu gap. Vitr u vojib namozlardan, o'qimagan odam qazosini o'qiydi uni va shu bilan birga u 3 rakat o'qiladi. Aha. Tavhid muvahhid degan kishi, assalomu alaykum. Qur'oniylar deganlar chiqdi. Shular to'g'risida ma'lumot bersangiz. Shularga ergashganlik to'g'risida Rossiyada ko'pchilik ergashganini ko'ryapmiz deb yozibdi. O'zi 2 oydan beri faqat shular haqida gapiryapmiz. Bizning mavzularimizni astoydil siz eshitmabsiz shekilli. Faqat shular haqida gapiryapmiz. Shularning botil ekanligini. Mana bugungi mavzuyimiz ham faqat shu haqida bo'ldi. Inshaalloh bu qaytadan eshitib olsangiz, siz tushuncha hosil bo'ladi. O'sha ularga ergashib ketayotgan odamlarga shu bizni suhbatlarimiz, shunga o'xshagan anaqa mavzularni yetkazing, inshaalloh ular ham tavbaga qaytsa inshaalloh yaxshi bo'ladi. Ahmadxon G'afuriy degan kishi, ba'zilar peshin va asr namozida imomni orqasida surai Fotihani o'qiydilar. Shu joizmi deb savol beribdilar. Shu savolni tushunganimizcha. Ha, o'tgan safar ham buni so'rashdi. Bizning hanafiylarda orqadagi odam qiroatni o'qimaydi, chunki imomga ixtido qildim deganda namozni imomga topshiradi. Shuning uchun ham imom adashib ketsa, sajda sahv qilsa, orqadagi adashmasa ham sajda sahvga ergashadi. Lekin orqadagi odam adashib ketsa-yu, vojibni tark qilib qo'ysa, misol uchun. Lekin imom adashmagan bo'lsa, buni namozi namoz bo'laveradi. O'shaning uchun ham aytiladiki, hanafiylarda hadis bor, bu hadisni olib aytishgan, imom qilishdan maqsad orqadagilarning namozini o'qib berish. Shuning uchun ham orqadagi odam alhamduni o'qimaydi. Bizning fuqaholarda ham ba'zilar o'qisin, maxfi namozlarda o'qiyma, o'qisak yaxshi deydi degan gaplari bor, lekin jumhurni gapi o'qimaydi. Bu hanafiylarning usuliga to'g'ri kelmaydi. Aha. G'olibjon Davlatov degan kishi, safarda qasr namozi haqida iltimos ma'lumot bersangiz debdi. Safarda farz namozlar qasr o'qiladi, safar masofasiga chiqilsa qasr o'qiladi. Yetib borgan joyida 15 kundan ortiq turmasa qasr o'qib boriladi. Qasr farz namozlarga tegishli. Vaqti, sharoiti, imkoniyati bemalol bo'lganda ham 4 rakatlik namozlar, farz namozlarni 2 rakat o'qiydi. Lekin bular qasrni hech qanaqangi sunnatga aloqasi yo'q. Sunnatlar shundoq butunicha o'qilaveradi. Sunnatni tark qilishlik qasrga aloqasi yo'q. Tushunarlimi? Ba'zilar farzniki qasr qildik, sunnatni qasr qilmay o'qimaymiz degan gapni olishadi. Ya'ni Ibn Abbosdan bo'lsa kerak bir rivoyatni keltirishib aytishadiki, safarda sunnatni o'qimaslik sunnat degan gapni gapirishadi. Lekin bularning barchasini umumiy yig'ishtirib kelsangiz, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam safarda bomdodni sunnatini hech qachon tark qilmaganlar. Peshinni namozini o'qiganliklari to'g'risi safarda rivoyatlar bor. Peshinni avvalgi 4-ga keyingi 2 rakatini o'qiganlari to'g'risi rivoyatlar bor va sunnatlarni hammasini yig'ishtirib umumiy xulosa qilganingizda, sunnatlar bemalol bo'lgan paytda safarda ham o'qilaveradi. Farz namozlar, demak, vitr namozi ham vojiblardan albatta o'qiladi. Farz namozlarnigina 2 rakat o'qiladi. Ya'ni 4 rakatligini. Akmalbek Axunov degan kishi, assalomu alaykum ustoz. Qo'shni davlatdagilar sizlarga qanday shogirdga tushsa bo'ladi? Sizlarda madrasaga necha yoshdan oladi? Rahmat debdi. Madrasadagi rasmiy ma'lumotlardan meni to'g'risi xabarim yo'q. Ularni rasmiy saytlari bor. O'sha saytlarga kirib ko'ring, o'rganing, savol javob qilsangiz aloqa vositalari bo'lish kerak. Muslim uzmidi? Muslim uz dini idoraniki. Xullas Muslim uz bo'lsa kerak yoki shuni bir qidiring, bilganlar aytishadi. O'sha orqali bilasiz. Shu orqali ularga kelib o'qisangiz inshaalloh bo'lish ehtimoli bor. Yana bir kishi, assalomu alaykum, men Qirg'izistondan. Takiya kiyu hukmi qanaqa deb savol beribdilar. Shuni o'zingiz bir o'qib tushunib olsangiz. Takiya kiyu hukmi. Uzr tushunmadik biz, agar iloji bo'lsa biladiganlar tarjima qilib yuborsa. Aha. Mo'min Ergashbayev, domla namozda qo'l bog'lash haqida sahih hadis kelmaganmi? Sodiq Samarqandiy javobidan deb. Shu sahih hadis kelmagan bo'lsa amal qilmaymiz degan bir o'sha g'urur bor ba'zi odamlarda. Biz hozirgina aytdik. Ba'zi hadislar bor, sanadi sahih ko'rinmagan taqdirda ham uni amali joriy. Yuqorida haligi aytgan hadisimiz la vasiyata li varisin hadisi oyatni o'rniga o'tadi hattoki.
Buni fuqaholarning usuli bilan o'rganish kerak. Sahih hadis bo'lsagina amal qilaman degan gapni noto'g'ri tushunishyapti. Balki bularda o'qigan narsalarini sayoz tushuntirilgan, balki bu mavzuni ular bilishmaydi. Chunki mana Imom Shofiyidan rivoyat qilingan hadis bor. Imom Shofiyining shogirdlaridan bittalari xuddi shu gaplari uchun kitob yozganlar. Ya'ni meni ustozimni shu gapi deb aytganlar va shunga sharh yozganlar. O'sha sharhda kelgan. Bu gap qaysi gap desa, Imom Shofiy aytganlarki, "Iza sahhal hadis fa huwa madhhabi" deganlar. Agar hadis sahih bo'lsa, o'sha mening mazhabimdir deganlar. Bu gap mutlaq aytilgan gap. Bu endi amal qilishlikda qanaqangi bir hadis qo'lingizga tushsa, uni olib amal qilib ketaversangiz mumkin degan gap kelib chiqmaydi bundan. Buxoriy Muslimni sahihligida butun ummat ittifoq qilgan, lekin Imom Shofiyini mazhablarida Buxoriy va Muslimda kelgan sahih hadislardan bir qanchasi olinmagan. Fiqhga olinmagan. Bu hadisni umumiy ma'nosi shu: "Iza sahhal hadis" degani fil amal, amalga sahih bo'lsa, amal qilishlikka imkoniyat bo'lsa, o'sha mening mazhabimdir degani. Chunki ba'zi hadislar bor mansux bo'lgan. Ba'zi hadislar bor boshqa hadislardan marjuh bo'lgan. Ba'zi hadislar bor ularga amal qilmagan ummat. Shuning uchun Imom Molikni mazhablarida Qur'on, hadis, ijmo ummat va Madina ahlining amali ham dalil bo'ladi. Madina ahlining amali. Ba'zi hadislar bor rivoyatlarda kelgan, lekin ba'zi hadislar bor rivoyatlarda umuman yo'q, amal kelgan. Amali kelgan bizgacha. Rivoyatlarda, kitoblarda yo'q. O'sha Madina ahlining amali, o'sha ma'lum bir doiradagi Imom Molikdan tepadagi odamlarni amallari dalilga o'tadi deyishgan. Shuning uchun ham o'sha siz aytayotgan shaxslar qo'lni bog'lash to'g'risida sahih hadis yo'q degan gaplari agar ilmiy ma'noda bo'lsa to'g'ri, lekin qo'lini bog'layotganlarni amallarini ta'na qilish ma'nosida bo'lsa, bu gapdan sal hayo qilish kerak. Chunki qo'lni qayerga qo'yish to'g'risida hamma mazhab ulamolari olgan hadislar zaif hadislar bilan kelgan. Bu to'g'ri gap. Lekin hali men aytganimdek, rivoyatda mavquf bo'lgan Hazrati Aliga taqalgan hadisda ikki qo'l kindik ostiga qo'yilishligi rivoyati bor. Buni Imom Shofiy ko'krakka qo'yishlik to'g'risidagi hadisni keltirganlar, lekin u hadisning roviylari ichida zaiflar bor. Gapi olinmaydigan odamlar bor. Shuning uchun Hanafiylarda mavquf bo'lsa-da, o'zi hadis mavquf, ya'ni matn jihatdan Hazrat Aliga to'xtagan, lekin ma'nosi Rasulullohga tegishli bo'lmasa Ali bunaqa gapni gapirmaydi deb ma'nosini marfu deyishib shuni olishgan va mana shu gap bizda ma'qul hisoblanadi, shunga ergashaverish kerak. Bu to'g'risida keyin yana ba'zi savol odoblari bor. Shu savol odoblarida vaqt kelganda aytib qo'yay. Falonchi bundoq dedi, pistonchi bundoq dedi, siz nima deysiz deb nomlarni zikr qilmaslik kerak. Nomlarni zikr qilishlik savol odobidan tashqari narsa hisoblanadi. Chunki insonning qalbi har xil. Falonchining nomi, pistonchining nomini aytish bilan o'rtada qandaydir noma'qulchilikka sabab bo'lib qolishi mumkin. Savolni berishni ham ilmi bor, o'sha ilmga asosda o'shani bilib berish kerak. Nomlarni imkon qadar zikr qilmagan ma'qul. Aha. Alijon Sidiqmetov akamizni yordamlari bilan qirg'izistonlik kishining savollari oydinlashdi. Takiya doppi degan ekan. Ya'ni doppi kiyish hukmi qanaqa degan savol kelib chiqadi. Doppi kiyish hukmi sunnat, ya'ni doppi deganda bizni urfimizda doppi bu. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bosh kiyimsiz yurganlari umuman rivoyatda yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bosh kiyimsiz yurganlari to'g'risida rivoyatlar haj, umra mavzularida kelgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning doim boshlarida kiyim bo'lgan. Bosh kiyim bilan yurish payg'ambar alayhissalomga ergashiladigan sunnatlar va bu haligi ta'kidlangan emas, buni ham ixtilofi bor, odatiy sunnatlar bor, shular doirasiga kiradi, lekin bu fazilatlardan hisoblanadi. Shuning uchun bizda bosh kiyimsiz namoz o'qishlik makruh degan muxtasarda matn bor. Muxtasarga hali tanqid qiladigan bolalarga bitta yana raddiya bo'lsin shu gapimiz. Bu gapni shundan olishgan.
payg'ambar alayhissalomdan rivoyat sifatida boshlari yalang bosh ibodat qilganlari umuman rivoyat qilinmagan. Doim boshlarida sallalari yoki kiyimlari bo'lgan. Illa tazallulan kelgan muxtasarda. Faqat o'zini xor tutgan holdagina bosh kiyimsiz ibodat qilsa bo'ladi degan matn kelgan. Illa tazallulan bu hajda bo'ladi. O'zini xor tutishlik hajda bo'ladi. E'tibor bersangiz, hajda umuman tikilgan kiyim ham bo'lmaydi odam ustida. Kafanni kafanligini yelkangizga tashlab olasiz va shunda boshingiz yalang bosh bo'lib ibodatlarni qilaverasiz. Tazallulandan murod umra haj ibodatlariga aytilgan. Abdulloh Abdulloh degan kishi er benamozligi uchun taloq so'rash joizmi? Ya'ni ayol kishi taloq so'rashi joizmi shu holatda deb turar. Taloq masalalari, nikoh masalalari, shunga o'xshagan ikkita insonni ijtimoiy holatdan kelib chiqib bilinish kerak bo'lgan masalalar masala sifatida so'ralsa aytilaveradi. Lekin buni xavfli tomoni bor. Buni eshitib olib turib odamlar uyga borib palonchidan eshitdim, taloqimni bering devorish ehtimoli xavf bor. Shunaqangi bunaqa masalalarni ommani oldida emas, shaxsan borib qilish kerak. To'g'rirog'i o'sha erga gapi o'tadigan o'rtoqlari, tanishlari, ota-onasi, aka-ukalari, yaqinlari, mahalladagi obro'li odamlar nasihat qilishligi kerak. Darrov taloqdan boshlamaslik kerak, chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan ba'zi hadislar bor. Uzursiz taloq so'rasa jannat hidini hidamaydi degan ma'noda hadislar bor. Shunga ehtiyot bo'lish kerak. Uni uzr deb ko'rishlik uchun bo'lsa, uni shaxsan o'rganib chiqish kerak. Shaxsan o'rganmasdan gapirib yuborishlik xatarli. U bitta oilani buzib yuborishlikka sabab bo'ladi. Shuning uchun atrofdagi odamlarga ham tushuntirish kerak. Din to'g'risida og'ziga kelganini gapirmaslik kerak. Buni qanday masalalar bor? Shaxsan oilani o'rganib ko'radigan mahalla aktivlari bor. Imomlar bor o'sha mahallada. O'shalarga chiqib iltimos qilish kerak va bu mavzuda o'shalarning gapiga qarash kerak. Otabek Abduvali o'g'li degan kishi: Assalomu alaykum. Imomi tayinlangan masjidlarda ikkinchi jamoat bo'lib namoz o'qisa bo'ladimi? Misol uchun jamoat masjidi imomi bilan peshin namozini o'qib bo'ldi. Kechikib kelganlar o'zlari alohida jamoat bo'lib o'qisa bo'ladimi yoki hamma alohida o'qiydimi deb savol beribdilar. Endi bunda mashhur gap, o'sha imomi tayin qilingan masjidlarda ikkinchi jamoat makruh. Ya'ni imom o'qigan mehrobda makruh. Boshqa xonaga o'qib o'tib o'qishlik ruxsat. Lekin buni nimaga bunaqangi tayinlab qo'yishgan? Imomi tayin qilingan masjidlarda ikkinchi jamoatni makruh ekanligini nima uchun tayinlashgan desa, birinchi jamoatning obro'sini oshirish uchun. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam jamoat bilan o'qilgan namozning darajasi 25, ba'zi rivoyatda 27 barobar deganlar. O'sha 27 barobar darajani o'sha birinchi imom bilan o'qilgan namozda topiladi. Keyingi namozlardagi jamoat ular o'sha 27 darajani bermaydi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan bir hadis bor, ya'ni o'zlarini qilgan hodisalarida bir masjidga o'zlarining shogirdlari bilan 3-4 ta odam bilan kirib kelganlarida imom namozni o'qib bo'lgan. Keyin masjidda o'qimasdan haligi bu odamlarni olib chiqib ketib boshqa joyga olib borib namozni o'qiganlar jamoat bo'lib ular bilan. Jamoat o'qish kerak uyda o'qigan odam yoki jamoat o'qisa afzal, lekin 27 bilan 25 darajadagi savob, jamoat savobi o'sha birinchi imomga iqtido qilingan namozda bo'ladi. Ikkinchisini mana shu jihatdan makruh deyishgan. Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhu ning mazhablarida birinchi jamoat vojib. Birinchi jamoat vojib. Ikkinchisi harom hisoblanadi ularda. O'shuning uchun ikkinchisida jamoat o'qimaydi. Mana shu mazhabga asoslangan davlatlar var, mana Makka Madinalarda ikkinchi jamoatda o'qitishmaydi. Birinchi jamoat vojib, hattoki u mahkamalarga ham tortiladi ba'zilar. Shu birinchi jamoatga bormasa uzursiz. Ibrohimjon Zohidov degan kishi: Assalomu alaykum domla. Yer ishlash uchun uzoq safarga ketib, hech qanday xat-xabarsiz yo'q holda bo'lib ketsa, ayol qancha vaqt kutadi va taloq qaysi yo'l bilan amalga oshiriladi deb turadi. Hozir shunga o'xshagan muammolar bor. Hali aytganimizdek, o'sha bularni nikohini o'qigan imomning, ya'ni bugungi kunda bizni tilimiz bilan aytganda diniy idoraning mas'ullarining haqqi bor, o'shalarga murojaat qiladi. To'g'rirog'i mahalladagi aktiv, ibodatlik, yaxshi obro'li odamlarga iltimos qilinadi. Ayolni aka-ukalari, opa-singil yoki ota-onalari, tog'alari shunga o'xshagan ayolga tegishli odamlar u erni qidirishlikka harakat qilinadi. Agar er yo'qolib ketgan bo'lsa, bizni Hanafi mazhabiga ko'ra, bizni Hanafi mazhabimiz ijtihodiga ko'ra, o'sha erning tengdoshlari o'lib ketgunga qadar kutish kerak deydi.
Bu 70-80 yil, o'sha hozirgi kunda eng oxiri odamlar qaysi yoshga boryapti, o'sha deydi. Lekin bugungi kunda o'sha ayollarni huquqlariga tegishli masala bo'lganligi uchun ijtimoiy holatdan kelib chiqib, boshqa mazhabning masalasini olishlikka diniy mas'ullar, diniy faollar haqli bo'ladi. Ko'chada hamma qila olmaydi buni. O'sha sizni nikohingizni o'qiyotgan imomni nikohiga rozi bo'lyapsizmi? Nikohingiz nikoh bo'lyaptimi? Mana shunaqangi ajrashish masalasida ham imomga murojaat qilish kerak. Agar o'sha erni qidiriladi, topilmasa 4 yil muddat kutiladi degan. Boshqa mazhabda ham imom Molikning mazhablarida 4 yil kutiladi. Uni ham o'sha ayol sabrlik, o'zining nafsini tiya oladigan holatda bo'lsa, ba'zi endi ijtimoiy kelib chiqish bor odamlarni. Undan ham ayol chidamay ketayotgan bo'lsa, holati oilasi qiyin ahvolda qolgan bo'lsa, bu muddatni yana holatga qarab belgilanadi. Yana aytaman, qaytadan bu fiqhiy masalaning javobi. Lekin murojaat masalasida, masalani hal qilish masalasida imomlarga murojaat qilish kerak, diniy idoraning mas'ul imomlariga murojaat qilish kerak. Zubayr Fatamir degan kishi, domla Habibimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam soqolni bardavom qo'ying, mo'ylovni qisqartiring degan ekanlar. To'rt mazhab olimlari ham soqolni olishga ruxsat bermagan ekan. Shular haqida tushuntirsangiz deb. Soqol masalasi to'g'ri, soqol haqida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni soqolni uzun qo'yishlik, mo'ylovni qisqartirishlik to'g'risida hadislari bor. Hadislarning deyarli barchasi ohod hadislar. Fuqaholarning ijtihodlari turli xil bunda. Soqolga tig' tekkizishlik, tig' ma'nosi bor, qirish ma'nosi bor, kaltaytirish ma'nosi bor. Ba'zilarda o'stirishlikka olishlik, umuman tig' tekkizmaslik mavzulari bor. Bularning barchasi ixtilofli masalalar. Lekin o'sha soqol masalasida astoydil kirishib surishtirsangiz, soqolni sunnatligi kelib chiqadi. Sunnat uni qirishlikdan ehtiyot bo'lishlik kerak. Erkak kishi uni imkon qadar qo'yish kerak. Endi ba'zi o'rinlar bor, soqol qo'ysangiz hayotingizga, sizning mol-mulkingizga, oila a'zolaringizga fitna yetish ehtimoli bor. Fitna ashad o'limdan ashaddiroqdir, qatldan kuchli degan masala bor. Imkon qadar harakat qilish kerak fitnaga tushmaslikka, lekin imkoniyat bo'lsa, sharoiti yaxshi bo'ladigan bo'lsa, soqolni hukmi shu, qirish harom hisoblanadi. Kaltaytirib yurishligini ijozati bor, ya'ni qirmasdan turib fiqhiy masalalardagi ixtiloflarga ko'ra. Uzun qo'yishlik masalasini olganlar kalta qo'yganlarni malomat qilmasligi kerak. Kalta qo'yganlar uzun qo'yganlarni malomat qilmaslik kerak va bu masalada keng bag'rilik bo'lish kerak. Yana qaytarib aytamiz, musulmon odam imkon qadar o'zini fitnaga otmaslikka harakat qilishligi ham kerak. Davron Keldiyev degan kishi, assalomu alaykum domla. Safarga chiqqanimizda o'sha davlat masjidiga kirib namoz o'qiymiz. O'sha masjid imomi 4 rakat farz o'qiydi. Bunda biz qanday iqtido qilamiz? Imom bilan birga to'liq o'qiymizmi yoki 2 rakat o'qilganda salom berib o'tirib olamizmi deb. Yo'q, safarga chiqqan odam o'sha kimga iqtido qilsa, o'sha iqtido qilgan odamning namoziga qarab namoz o'qiydi. Muqim o'qisa, muqim o'qiydi. Yana bitta narsa bor. Muqim imomga iqtido qilgan odamda sunnatlarni o'qishlikda ixtilof qolmaydi. Albatta o'qiydi. Hali aytganimizdek, muqimga iqtido qilmasdan o'zi o'qisa, sunnatlar ixtiyoriy dedik-ku. Ya'ni sharoitga qarab bir kishi kutib turgan bo'lsa, yurish zarurat bo'lib qolsa, o'shunaqa paytda sunnat tark qilsa bo'ladi safarlarda. Lekin muqimga iqtido qilganda bu ixtilof ko'tariladi. Sunnatda o'qishlik ta'kidlanadi. Tushunarlimi? Muqimga iqtido qilsa, farzni to'la o'qiydi va sunnatlarni ham ixtilofsiz to'la o'qiydi. Ismoil Shoyunusov degan kishi, assalomu alaykum. Mening bir do'stim 3-chi xotin olmoqchi, biroq u ayolga 2-chi xotinini bildirmayapti. Siz nima deysiz deb turar. Xo'p, 2-chi xotin, 3-chi xotin olish masalalari bu omma oldida masala so'rab, shunga qarab yechib ketiladigan masala emas. Bunaqangi masalalar ijtimoiy kelib chiqishdan ko'riladi. Odamlarga reklama qilinadigan masala emas, odamlarga o'zini ko'rsatib qo'yadigan masala emas. Bu savol berayotgan Shoh Islom Shoyunusi birodarimizga tegishli aytmayapman buni. Buni umumiy ma'noda aytayapman, chunki ko'p joyda shunga ro'para kelyapmiz. Odamlar ikkinchi xotin masalasini gapirishi boshlasa, mavzu qaynab ketadi. Vaholanki bu juda ham katta mas'uliyat talab qiladi.
Jamiyat bunga tayyor bo'lishi kerak. Jamiyat buni qabul qilishligi kerak. O'ziga yarasha katta-katta mas'uliyatlari bor, qiyinchiliklari bor. Birinchi xotinimdan so'rasam maylimi, so'ramasam maylimi degan odamlarda da shubha bor. Bu degani ertaga birinchi xotin bilib qolsa dabdala bo'ladi degani. O'shaning uchun bunaqangi savol beradigan odamlarga ham iloji boricha maslahat bermaslik kerak. Ikkinchi xotin masalasi, uylanish masalasi Qur'on Karimda shariatda ruxsat bor, adolat sharti bor. O'ziga xola bir qancha shart-sharoitlari bor, lekin buni omma oldida gapiradigan mavzu emas. Har bir shaxs o'zini kelib chiqish sharoitidan, holatidan, farzandi, ko'rish farzand ko'rmasligi, ayol masalasi, boshqa har xil masalalar bor. Buni shaxsiy masalalar, o'sha shaxsiy masalalardan kelib chiqib hal qilish kerak. Buni masalan hozir men unga maslahat berib yorsam, ertaga boshiga bitta muammo tushib qoladigan bo'lsa, yana meni oldimga kelib, muammo tushdi, siz maslahat beruvdingiz desa, mantiqsiz ish bo'ladi. Bunaqa masalalarda erkak o'zi hal qiladi. Meni tajribamda bo'lgan hodisalar shu. Birinchi xotindan so'rashga majburmi deb savol qilgan erkaklarni 90% o'sha ikkinchi xotin, birinchi xotinidan keyin musibat ko'rgan odamlar bo'lib chiqdi. Ikkinchi xotinni so'ramasdan olib, oilasida janjal to'palan, bilgandan keyin hamma yo eski holatdan buzilib ketdi. Shuning uchun yana qaytarayotaman, bunaqa masalalarni omma oldida yechilmaydi, shaxslar o'zi holatdan kelib chiqib yechadi. Qirg'izistonlik kishi yana savol beribdilar, lekin savolni ham tushunishga qiynalyapmiz. Agar yanovda sariq suv chiqsa, tahorat buziladimi degan savol bo'lsa kerak, yanada deganini tushunmadim. Yaradan menimcha. Yaradan bo'lsa kerak, agar yaradan sariq suv chiqsa, o'sha yaraning chegarasidan tashqariga oqib chiqsa, tahorat buziladi. Mana yara deylik, yara mana shu doirada bo'ladigan bo'lsa, uni ichida aylanib turgan narsalarga tahorat sinmay turadi. O'sha yaraning doirasidan tashqariga oqib chiqsa, tahorat buziladi, yangilash kerak. Abdulvahid degan kishi, assalomu alaykum birodarlar, bu domla kim va qayerdan bo'ladilar, darslari qayerda bo'lyapti deb savol beribdi. Siz haqingizda so'rang. Men Abror Muxtor Ali, Toshkentda turamiz. Bizni sahifamiz bor, Abror Muxtor Ali degan, Islom us saytini xodimlaridanmiz. Rahmatli shayx Muhammad Sodi Muhammad Yusuf rahimahullohning qo'llarida o'qiganmiz. Biz endi imkon qadar bu narsalarni dars deyishlikka xijolat qilamiz, chunki biz suhbat uyushtiryapmiz, dars doirasi u katta masala. Keyin fatvo masalalariga ham bir to'xtab qo'yaylik. Fatvo, biz aytayotgan gaplar fatvo emas. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, fatvoga tegishli masalalarga yo'naltiryapman men. Imomlarga uchrash kerak, diniy idora mas'ullariga yoki jamoaviy savollarga javob fatvo beradigan ya'ni lajnalar bor. O'sha lajnalar shug'ullanish kerak fatvo masalasiga. O'shunaqangi mana bizda ham zikr ahlidan so'rang degan fatvo hay'atimiz bor. O'sha hay'atga murojaat qilinsa, bunaqangi joylarda fatvolarni yakka shaxslar tartibsiz ravishda fatvo berishdan ehtiyot bo'lish kerak. Men qisqagina o'zimni tanishtirganim shu. Islom uzga kirib bizning nomimizdan Abror Muxtor Ali deb qidirib ko'rsangiz, bizni tarjimai holimiz chiqadi o'sha joyda. Abdulloh Abdulloh degan kishi, assalomu alaykum. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijrat qilganlaridan so'ng umrlarining oxirgi qismigacha Makkada qolganlar. Shu boisdan hijrat qilgan inson o'z yurtiga qaytishi joizmi deb savol beribdilar. Menimcha adashib yozdingiz, Makkada qolgan, Madinada qolganlar. Hijrat payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'sha Madinada Makkadan Madinaga ko'chganliklariga aytiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hijrat qilganlaridan keyin ham Makka 8-yinchi yilida fath bo'ldi. Fathdan keyin ham Madina Makkada qolmadilar, yana qaytadan Madinaga ketdilar. Endi hijratni o'sha davrda Makkadagi odamlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni Makkaga sig'dirmadilar. U sig'dirmaganligini iloji bo'lmadi, Rasulullohni jonlariga tahdid bo'ldi. Shunda keyin ketdilar. Lekin o'sha ketayotgan paytlar Aqaba bay'ati bor, Madina ansorlariga va'da berdilar. Sizlar menga yordam bersanglar, men sizlar bilan birga qolaman dedilar. Makka fath bo'lgan kunida makkalik juda ko'p katta-katta musulmon bo'lgan odamlarga juda ham katta g'animatlarni berdilar. O'sha g'animatlarni berganlarida ansor sahobalar xavotir qilishdi. Endi bu kishi mana Makka o'zlarining yurtlariga keldilar.
endi o'zlarini yurtlarini odamlarga narsa beryaptilar deb xavotir qilishganda, shu gap tarqaganda Rasululloh hammani yig'ib aytdilarki, yo'q, men bularni qalbini ulfat qilish uchun beryapman. Bularga shuncha molu dunyo beryapman, sizlar bilan ketamanman, men yetmayman sizlarga deganlarda sahobalar yig'lashgan aytgan gaplariga, qilgan gumonlariga. O'sha va'dalari bo'yicha Madinaga ketganlar. Lekin bugungi kunda ba'zi inson ba'zi sharoitlar bilan o'zini yurtidan ketgan bo'lsa, o'zini yurtiga qaytib kelishlik imkoniyati bo'lsa, darrov qaytib kelishi kerak, o'zini yurtida, o'zini diyorida xizmatini qilish kerak. Chunki Payg'ambar alayhisolatu vasallam Makka'dan chiqib ketayotganlarda aytganlarki, "Ey Makka, sen meni jigar poramsan, sen meni eng mahbubimsan. Agar meni bu makkaliklar chiqarmaganda hargiz sandan chiqmas edim" deb mahzunlik bilan gapirganlar. Shuning uchun yurtni sevishlik, vatanini sevishlik, vataniga intilib yashashlik bu shaxsiy insoniy g'ariza bu. Buni shariat inkor qilmaydi. Shariat bu narsalarni albatta joiz berib beradi va imkoniyat topgan zahotingiz o'zingiz yurtingizga qaytishini intilishingiz shariat yoqlagan narsalardan hisoblanadi. Aha. Keyingisi Davron keldi degan kishi, domla kishi o'z ayolini zino qilganligini sezib qolsa qanday yo'l tutish kerak? Oilani tark etishi kerakmi? Xotinini javobini berish kerakmi? Yoki sabr qilish kerakmi bolalari uchun? Bunda erkaklar jannatga tushadimi yoki davuslar deyiladimi deb savol beribdi. Bu ham juda nozik masala, oilaviy masalalar. Shuning uchun bunaqangi oilaviy masalalarni hukmini hali aytganimizdek, omma oldida mana shunaqa qilish kerak, mana qa qilish kerak devori bo'lmaydi. Buni o'rganib chiqish kerak. To'g'rirog'i zino qilyotganligini gumon qilsa, u zinokor hisoblanmaydi. Zino masalasi juda ham nozik masala. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning eng mahbubalari Oisha onamiz haqlarida tuhmat bo'lgan paytida Alloh subhanahu va taolo Nur surasida alohida shu zinodan bir kishini ayblaydigan bo'lsang, to'tta guvoh keltirgin deb qo'ygan. Odatda inson zino qiladigan bo'lsa, yashirib, bekinib, hech kimga ko'rsatmasdan qiladi zinosini. Lekin Alloh subhanahu va taolo to'rtta guvohni keltirishlikni so'rayapti. Bu imkon qadar insonlarni aybini bekitishlikka urinish hisoblanadi. Zino qilyotgan odamni agar aniq to'rtta guvohingiz bo'lmasdan, guvohingiz 3ta bo'lib qolgan taqdirda ham siz 80 darra kaltagiysiz. Bu endi ayollarning shonini himoya qilishdan kelib chiqqan mavzu. Endi er o'zini xotinini zino qilyotganligini gumon qilsa, u zinokor hisoblanmaydi. Yuq tepasida ushlab olsa, ushlab olgandan keyin masala mahkamaga ko'tarib chiqsa, mahkama hal qiladi uni. Mahkamaga ko'tarmasa, erkakni o'zini ixtiyorida. Tashqaridan turib u odamga bir kishi aytsa-ki, "Sen dayusan" desa haqqi yo'q. Chunki er xotinini bu ishni gunoh kabiri ekanligini nasihat qilib tushuntirsa, xotin tavba qilsa va bular keyingi hayotida yaxshi insonlar bo'lib ketadigan bo'lsa, ixtiyor o'zlarida, o'zlari yashab ketaveradi. Tashqaridan uni sizni tabiatingiz ko'tarmasa, shariat emas sizni tabiatingiz, ya'ni boshqa odam unga tavsiya qila olmaydi. Endi aniq oydin bilib turibdi zino qilib yurgani, u bilan yurishligi endi erkakning sal hamiyatiga hamiyatida nuqson borligi dalolat qiladi. Bu fiqhiy masala ma'nosida. Lekin siz aytayotgan masalani shaxsiy masala, uni ko'pchilikning ichida emas, o'sha yolg'iz ahli ilmlarni oldiga borib, imomlarimizdan maslahat so'rab qilishlik kerak, shunda inshaalloh yaxshi bo'ladi. Yunusbek Abdulmalikov degan kishi, "Assalomu alaykum. Mening oshxonam bor. Mijozlardan ortib qolgan non bo'laklari bo'ladi. Shu nonlarni ishchilarning ovqatiga qo'shib bersak bo'ladimi? O'sha nonlarni nima qilsak bo'ladi?" deb savol berdilar. Odatda o'sha mijozlar o'zi olib ketmagan bo'lsa, rozi bo'lib tashab ketgan bo'lsa, unda muammo yo'q. Lekin o'sha mijozlarga ilk imkon qadar mabodo qolib ketgan narsangizni solib beraylikmi deb bir og'iz so'rab qo'yishlik kerak. O'sha sizni xizmat garson deymiz, xizmatchilaringizga iloji bo'lsa shunaqa narsani ta'lim berish kerak. O'shanaqa narsani aytib tursin. Yo mayli qolaversin desa, u roziligi tibbiy nafs bo'ladi, roziligi bilan qolgan bo'ladi. Uni keyin xohlagan odamingizga berishga ixtiyoringiz bor. Hozircha berilgan savollar shu. Qolgani pastda Makka va Madinani alohida shahar yoki bitta davlat deb. Savolim qolib ketdi deganlar bor ekan, ularni savolini ko'rmadi deganlik. Savol qolib ketganlar, yana bir 5 minutcha vaqtimiz bor. Yuqorida bo'lsa pastga tashlanglar, ko'rinmayapti. Vatanni sevish haqida suhbatlarimizga qo'shilishyapti. Yaxshi, shunaqa.
Baribir insonga o'zini yurti, o'zini vatani qalbiga o'rnatilgan. Ya'ni o'zini vatanini chetga chiqib olib turib yomonlashlik bir xiyonatda alomati. Shunaqa narsalardan ehtiyot bo'lish kerak, chunki din hech qachon o'zini vatanini yaxshi ko'rishlikni man qilmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan shunga o'xshagan hadislar bor. Savollar bitta kommentariyalarda savol tug'ilyapti. Ya'ni o'sha paytda Makka va Madina shaharlari alohida-alohida shahar yoki davlat bo'lganmi yoki ular hozir ikkalovi ham Saudiya Arabistonida, ya'ni ikkalovi ham bitta vatan bo'lganmi degan anglashilmovchilik bo'lyapti. Yo, o'zi shariatda vatan degan vatani asli, vatani iqoma degan bo'limlar bor. Inson o'zi tug'ilib o'sgan joyi vatan hisoblanadi. O'zi tug'ilib o'sgan joyi. Safar masofasi bilan chiqib ketsa, u vatani iqoma bo'ladi. Safar masofasi bilan, ya'ni 3 kunlik yo'l, uni ham ixtiloflari bor. Payg'ambar aleyhissalomning vatanlari Makka bo'lgan, Makkada tug'ilganlar, Madinaga chiqib ketganlardan keyin u joy vatani iqomaga aylangan ma'lum bir muddat. Keyin o'tta joy qilib qilganlardan keyin vatani asliga aylangan, ikkinchi vatani asli bo'lgan. Agar bir inson mana Toshkentda yashayotgan inson Andijonda uyi bo'lsa, ayoli bo'lsa va yashaydigan joy bo'lsa, Toshkentga kelib ishlab Toshkentda qolib ketib Andijonga borib kelib turadigan bo'lsa, ikkita vatan bo'lish ehtimoli bor. Yo'lda qasr o'qiydi, Andijonga borganda muqim, Toshkentga kelganda muqim o'qiydi. Vatan tushunchasini shu fiqhiy istilohi ham bir ko'rib qo'yish kerak. Menimcha mana bo'pti, xudo xolasa inshaalloh bugungi suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Ishtirokchilarga va sabr bilan bizni tinglaganingizlarga Alloh subhanahu va taolo ajr bersin. Xato, nuqson, toyilishliklarimiz uchun Alloh taologa istig'for aytamiz. Yaxshilik, xayriyatlarni Alloh taoloning o'zidan deb bilamiz. Qiyomat kunida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zumralarida tirilishimizni Alloh taolodan so'raymiz. Aytgan masalalarimizni Alloh taolo o'zi foydali, manfaatli qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته